Всем привет, это газета УЗ. Barchaga salom, bu gazeta UZ. Biz Hamid Olimjon ko'chasidamiz. Bugun 16-oktyabr kuni mening orqamda turgan mana bu 4 ta ko'p qavatli uy rekonstruksiya qilinishi ma'lum bo'ldi. Vaziyatni o'rganish uchun voqea joyiga yetib keldik. Holat yuzasidan aholi vakillari kameraga qarab izoh berishni istashmadi. Shunga qaramasdan ular 15-oktyabr kuni qandaydir kimsalar kelib, hech qanday ogohlantirishlarsiz maydon o'rtasiga stol qo'yib, loyihani muhokama qilishni boshlashganini aytishdi. Uylardagi havo sovutgichlari va boshqalar o'rni o'lchab ketilgan. Xonadonlarda yashovchi insonlar hokimiyatga bir necha bor uyni ta'mirlab berish bo'yicha murojaat qilishgan, biroq ular ham bino oynalashtirilib tashlanishidan hayratda. Ular shuningdek aholi bilan maslahatlashmasdan qurilish materiallarini olib kelishganidan ham g'azabda. Gazeta.uz tahririyati so'roviga ko'ra, Toshkent hokimligi ishlar aholi bilan maslahatlashgan holda bajarilishini ma'lum qildi. Aholi vakillarining aytishicha, o'sha kimsalar qanday tez kelgan bo'lsa, xuddi shunday tezlikda g'oyib bo'lishgan. Biz izoh so'rab, uylarni boshqaruvchi kompaniyaga ham murojaat qildik. O'zini tanishtirishni va kameraga tushishni istamagan kompaniya vakillarining ta'kidlashicha, internetda tarqalgan uylarning oynali ko'rinishga ega yangi eskizi fake hisoblanadi. Boshqaruv kompaniyasida esa rekonstruksiya rejasi borasida hech qanday ma'lumot mavjud emas.